Endi shunchalik ekonomichligi yetmasdan yana bularga akalar metan qo'ysiz ham bular propan deb qo'ying. 2023 yil va akalar bu 3 emas, 5 emas, 6 emas, 4-chi pozitsiyasi akalar. Tevada luk yo'q. Hop, avtomat korobka variantlaridan. I bular diskasdan bitta qaraganda ajrata olsangiz bo'ladi. Ushbu ko'rib turgan elektromobilingizni jajji farzandlaringiz uchun tavsiya etamiz. Elektromobilimizni afzallik tomonlari, shovqinsiz harakatlanadi va turana balon ham tortadi. Rezinaviy balon bo'ladi. Eng asosiysi, balonimiz teshilib qolmaydi. 90-100 kilogacha bo'lgan yukni bemalol ko'tara oladi. 2 o'rindiqli, eshiklari ochilib yopiladi hamda qo'shimcha Bluetooth MP3 portlari mavjud. Elektromobillarimizni 20 ga yaqin turlari mavjud bo'lib, O'zbekistonning istalgan nuqtalariga yetkazish xizmatlarimiz bor. Quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali murojaat qilishingiz mumkin. Chet eldan turib to'lov qilish imkoniyatlari ham mavjud. Bu reklama emas, Sof savdo internet magazini 10 yillik tajribasidan o'tgan mahsulotlarni sizga tavsiya qiladi. Bizda soch va soqol o'stiruvchi, zararsiz semirtiruvchi va ozdiruvchi mahsulotlar. Bundan tashqari, jinsiy hayotdagi urologik va ginekologik kasalliklarga, teri kasalliklari yuzdagi toshmalar, ugrilar, psoriaz, ekzema va vitiligo, ya'ni oq dog'lar kabi kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soatda yetkazamiz va Rossiyaning boshqa shaharlariga pochta orqali 4 kunda yetkazib beramiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Bundan tashqari, laboylar kelib spranni va 12 avtomobilda ashyo besquluchoy do'stib 4-chi pozitsiyadan boshlangan, mexanikalarida yo'q. Va salonlarni qarang, bay. Ana akalar, mashina 20 ming yurgan, 2023 yil doholasa ushbu avtomobilimiz poli bo'lmagan, kovri tashlangan, cruise control, multi sistema, 5 provodniy zaryadka, abagrip sidinalari, polning hamma yo'g'i bor. Uji keyin 5-chi pozitsiyaga o'tgandan keyin orqa tomonlari akalar sidinalari ham abagrip bilan chiqqan. Uni qarang. Ana akalar, teng bo'lik 40 partiya, 2023 yil. Xo'p, aka, mashinani faqat naqd pulga sotamizmi yo variant batter bank imkoniyatlari qanaqa? Naqdga. O'zi qancha so'rayapsizlar buni? 18000. Ana, aka, injektor propani bor. Xo'p, 13800 dollar kam bor. 4-chi pozitsiya avtomat. Xo'p, naqd pulga sotiladi imkon qadar. Xo'p, iy mana aka, qiziqishlar, qiziqqanlarga. Xo'p, telefon nomerchi? 95li 054 54 raqamlariga aloqaga chiqasizlar va qolgan batafsil ma'lumot o'zidan olib, omadli qaytdan deb qo'yinglar, akalar, qiziqqanlarga. Mana, o'zi zo'rg'atdan ruxsat berdi. Premier-da qardonlar, mana navbatdagi, xo'p, Tracker avtomobilimizni ko'ringlar. 2023 yil Premier paysa, tanirovkaga ruxsatlari bilan, akalar, mana sustenalarini ko'ringlar. Bay. Naqd yetmasa bank imkoniyatlari bor va avtomobilda tayyor pakelini injektorli propanga do'ri sunovga qilib qo'yilgan jigarlar nima deyapti? Agar siz hali ham bizni lak bosmasdan ko'rayotgan bo'lsangiz, lak bosib qo'yinglar. Bu tomonda akalar, podnoshkasi, diska balon, zavodskiy holat turibdi, abrisovka qilingan. Xo'sh, shundan tashqari. Xo'p, bakovidan поворотныймиз. И салонларни битта ёринг. Бай. Бизга ҳам насиб қилсин, а? 37 000 юрган ушбу Tracker автомобилимиз. Эй, Худоим, ўзинга осон. Ана, акалар. Andijon mashina bozoridan Trekkerlar ko'rsatdim. Bugun Farg'ona mashina bozoridan ko'ringlar. Balkim Farg'onada siz istayotganingiz chiqib qolishi mumkin jigarlar. Ko'rasizmi? Aka, 2023 37 000 mil probegi, 37 000 kraskalari toza. И пропаны ham bor, tayyor. Tanirovkaga ruxsatlari bor, qalampirlari tanirovkaga 1 yil ruxsati deyilyapti. Narxi qancha buni? 18,5 ming kami bor. 18,500 dollar kami bor. Faqat naqdmi? Hamma yo'q bo'ladi. Naqd nasiya bank. Boshqadan ko'rsating. Akalar, naqd nasiya bank imkoniyatlari bor. Qiziqqanlar aloqaga chiqib ko'rasizlar. Qancha puli borga nasiya qilib berasiz aka buni? 7 ming. Eng kamida 7 ming bo'lsa. Oy-moy beraman, bitta beraman. Xolasin bitta bersin, xolasin oymoy. Ye, gap yo, akalar, xolasin bitta, xolasin oymoy deyapti. 1 yilga do'r berilaveradi. Narxini ko'tarsangiz bo'ldi. Xo'p, bank xolaman desa kelishamiz. Barter imkoniyatlari bor. 18500 dollar kami bor. Telefon nomeringiz? 91li 117 23-22. Akalar, mana shunaqa variantdan so'rayib turganlar bo'ladigan bo'lsa, layklarni bosib qo'yasizlar, chunki bularda akalar, xudo xolisa yana boshqalarini taqdim etaman. Yo'q, menga qorasi kerak. Premier bo'lishi shart emas. LTZ ham bo'laveradi deganlarga, bunisi ham 23 ming aka. Mana akalar.
qarindoshlar, i bu ham tayyor propani bilan 2023 LTZ Payse motorlarini sustainasini ko'rishingiz mumkin. I avtomobil 45 ming yurgan. Kraskasi toza? Kraskalari toza. Xo'p, podnoshka qo'yilgan mashinaga diskga balon, zavodskiy balonlarda va salonlarda keladigan bo'lsa, mana sustainasi. 45 ming probek. Voy, gap so'z yo'q. Ha, signallar pol yarimi, kojinni yarimi unda qali paysada va salonlarni holati. Mana. Ya hozirchi birga aytaymi? Rasm uni hisobda olaman deb turgan bo'lsangiz, qiziq kirgan bir qiziq qilib qo'ysangiz bo'ladi-yonda. Mashina birinchidan crossover variant, o'zim ham chunki yaxshi ko'raman buni. O'shaning uchun ham ko'proq maqtab qo'ysam xafa bo'lish yo'q. Mana yonidan, ortidan ko'rinishi. Buni narxi qiziq o'zi aslida. Xo'p. Egasi qaytib qoldi. Aka, buni narxini qancha so'rayapsiz o'zi? 2023. 45 ming yurgan ham propani bor, 16500 dollar kami bor. Faqat narxmi bu? Bu ham kelishaveramiz. Nasiya, bank, barter bor. Bunga qancha puli bo'lsin? Bunga ham 7000 mi? Yo'q, bunga 6000. 6000 bo'lsa qolgan 10 mingni vadan qilaveramiz. Xo'p, telefon nomer 91. Aha. 117. Xo'p. 2322. Raqamlariga aloqaga chiqasizlar. Xolasiz Premier paysa, xolasiz LTZ paysa. Endi og'aklar sizning vibringizga bog'liq. Xo'p, tayyor ikkovida ham propallariga do'r bor. Nasiya savdo, bank, naqd pul beriladi. Olaman deganlarga Farg'ona mashina bozoridan. Aytilgan raqamlariga aloqaga chiqib, qolgan barcha tafsil ma'lumotni o'zidan olib, bitta-bitta like bosib qo'ysalaring bo'ldi. Sira sotildimi? Aka sotildimi mashina? Nechinchi yil qanchaga bo'ldi? Qulluq bo'lsin. 22 yil 109 ming yurgan 13 ming. Rahmat. 2022 yil 109 ming yurgan 13 ming dollarga tayyor holatda. Malibu rul, Malibu barlari bilan. Akalar, Farg'ona mashina bozoridan 12 so'ragan akalarimizga, qardonlar, salonga hozir hayaq-hayaq qilamanmi topshiryapti. Bozordan oling, bozorda arzon bo'lyapti-yu. 2023 yil. Turishini qarang buni. Bay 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 bay. Gap so'z yo'q. Akraskalari qanday buni? Akraskalari toza. Xo'p, 2023 yil. Undan tashqari avtomobilimizga 4 ta mana bunday diskga balonlarga do'l qo'yilgan. Nechchi o'zi bu? Maladis. Undan tashqari oldinlar bo'ylarimiz. Xo'p, aka tonirovkaga ruxsatimiz qanaqa? Bay bay bay. Tonirovkaga ruxsati bor, 15 ming yurgan. 2023 yil. Va aka sidinalarda polni sportivni chexollar kiydirilgan mashinaga va mexanika paysasini full variantlaridan. Eng oxirgi paysasidan, shu mexanikani. Abagreb bezprovodnoylariga do'r bor. Xo'p, cruise control, multisistema avtomobilda tonirovkaga ruxsati, poli bo'lmagan, kovri tashab qo'yilgan evakordan. Xo'p, va mana ortidan ko'rinishi. Mitanmi? Voy! Propanda, ochinchi aka. Ana akala bagajning ustida spoilerlari bilan i mashinaga tayyor propan ham stanovka qilib qo'yilibdi. Zapaskasi chetda. Mana. Nechtali aka bu? 48 tali. Gap so'z yo'q. Bo'ldi akala, bagajning domo spoilerini boblatdi bor-ku. Mana uni qarang. 2023 yil kraskalari toza, 15 ming yurgan tayyor propaniga do'r bor. Aka narxini qancha so'rayapsiz buni? 13 ming dollar kami bor. Faqat naqdmi? Faqat naqd. Yetmasa bank. Qancha bilan chiqadi aka bank? 3000 bilan sizga. Qaysi bankdan? Kapitaldanmi? Kapitaldan. Oylik to'lov bilmaysizmi? Yo'q. Oylik to'lov bilmaysiz. Xo'p, telefon nomeringiz? 90lik. 518. 2302 aka, ushbu raqamlarga aloqaga chiqasizlar va qolgan barcha tafsil ma'lumotni o'zidan olasizlar. Batareya bormi? Kelsa bo'laveradi. Aka, gap yo'q, bozorni bersin. Mana akalar. Tanirov ruxsatlari bilan 13 ming kam bor deyapti. Propaniga do'r bor mashinani tayyor. Mana sustainasi. Endi qaranglarda, hozir shu avtomobillarimiz pulida o'zi aslida kobutlarimizdan berilyapti. Farg'ona mashina bozoridan 2022 yil. Xo'p, va aka 40 nech ming yurgan edi bu? 48 ming yurgan. Bay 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 bay. Akalar, avtomobilimiz 4-chi paysa avtomat. ABS, konditsioner, lekin mashina hali benzinda. Undan tashqari diskka balonlari ham zavodskiy holatda turibdi va saloniga kelsa, mana sustainani bitta ko'ring. Ana akalar. Xo'p. Torpedalarimiz holati, zavodskiy magnitofon, Medicar pul 906 mi qo'yilgan, sidina rul ponnelik rufka bo'ladi va avtomobilda chexol kiydirib qo'yilgan ponni. Aka, mashinani o'tkazib qo'yamiz. Xo'p, va mana ortidan ham ko'rinishi. Necha chaqirib o'tadi? Qani.
Akalar uzroqmi? Xo'p. Avozim mashina benzinda deyapsiz, orqasini ko'rsam ja shartmasdi. Mana akalar, zapaskalari, diskalari bilan turibdi. 2022 kraskasi toza. Xo'p, rek topga petno. Xo'p. Dokument qanaqa? Oldi sotdi. Aformat bo'ladi. Ginanani berilmaydi. Xo'p, narxchi. Narxi 12000 kam bor. Aka 12000 menga tushib bering, kam bor deysiz. Qancha kam bor qilib berasiz? Yo'lda qilib beraman. Xo'p, yo'lda qilib berasiz, xudo xolasa. Faqat naqdmi yo yetmay qolsa bank, barter, naqd, bank kelishaveramiz. Xo'p, dokumentdan muammo yo'q, aformat qilib olish kerak deyapti. 12000 dollar kam bor. Xo'p, 48000 yurgan 2022 toza. Telefon nomeringiz? 91li. Aha. 676. 17888. Raqamlarga aloqaga chiqib, qolgan batafsil ma'lumotni o'z bilan gaplashaverasizlar. Aka motorlarni ko'rsatdim, aka. Mana qardonlar, mashina benzinda. Mana de. Gap yo'q. Xo'la. Xo'p, Nexia 3 avtomobilimiz 2017-yil Mokri GKX svetda. Aka kraskasi qanaqa buni? Bu yer bu yerlarda kraskasi bor va avtomobilimiz akalar o'sha aytganlaringizda sariq salon variantlaridan. Xo'p. Va avtomobilimizni oldi kapotiga dur shunga qilinganmi bu? Xo'p, bu tarafda ABS, konditsioner, metanga dur shunga qilingan. Konditsioner ishlaydimi aka? Konditsionerlar ishlaydi. Bu yer bu yerda kraskasi bor. 4 zavodskiy avio diskka, charm qo'tutdi yumshoq yangi balon va bay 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 bay. Shu tomi qoptida va salonni ham bitta ko'ring, akalar. Aka bu o'zingiz minib yurgan mashinami? Minarmandan yana qardonlar. Mana Nexia cholaman deganlarga, baka o'ylar kim o'pkada boshqariladigani, tablolariga do'r akalar terilgan, rul qo'yilgan, TVD video registratori va torpedalarimiz u orqa sastenalari bilan to'liq. Bay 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 bay. 2017. Aka yurgani qancha buni? 250000 probek halol deyilyapti va mana ortidan ko'rinishi 2017-yil Mokri GKX svetda. Xo'p, temir metan bor va zapaska bor, diskasi yo'q. Endi buni narxi qiziq, qancha so'rayotgani. Aka, qancha so'rayapsiz buni? 7.5000. Sotmaganingiz 7500 dollar naqd pul bo'ldi, bermadingiz. Qo'shilsa ketadi. Ketadi. Xo'p, faqat naqd kammi yo yetmay qolsa nasiya savdo, bank imkoniyatlari? Bo'lmaydi, dokumentda muammo yo'q. O'zini nomini. Telefon nomeringiz? 90li. 777. 7500. 7500, shu raqamlarga aloqaga chiqinglar. Akalar, u so'raganlar, biz ko'rmadik. Naqd pul bo'lsa, balki men sotmaganiga sizga berar. Endi u siz savdoingizga bog'liq. Omadli xarid aka. Ha, salom alaykum. Mana akalar, biz davom etaveramiz.